Nexia R3 mashinamiz, sharoit Nexia. Bu xolodniy zapusk bo'yicha muammo bilan keldi mashina. Buni mashinani kecha kechqurun olib qolganmiz. Programmasini qildik hozir, nastroykalarini. Demak, xolodniy zapuskga programmirование bo'ldi mashina. Demak, endi test qilib ko'ramiz. Hozir motor sovigan holatda, kechqurun tashlab ketilgan bo'yicha. Demak, zavod qilamiz signalizatsiyadan. Kalitda ham signalizatsiyada ham 5-6 marta zavod bo'ladi mashina. Mana bittada zavod bo'ldi. Именно programma yo'li bilan hal qilingan. Hech qanaqa datchiklar uzilmagan mashinada to'tki turibdi. Zax avtodiagnostikaga именно shu muammo bo'yicha Nexia R3 Gentra hamda Lacetti 1.8 mashinalarida ham bu holat bor. Programmirovaniye yo'li bilan hal qilamiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Jizzax avtodiagnostika kanaliga podpisatsiya qilinglar. Instagram, Facebook, YouTube kanallarimizni ham kuzatib boringlar. Murojaat qilinglar, kelishtirib, chotka qilib beramiz.